mazzaqlayapti. Assalomu alaykum, Sanjarbek Uskanal hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning juma kuni, hammaga juma iyo muborak bo'lsin. 24 may 2024 yil. Biz Farg'ona viloyat Buvayda tumani Yangi Qo'rg'on shaharchasi Cho'mbosh Qo'ng'irat mahallasidamiz. Ya'niki Sardorgan xonadoniga kelganmiz. Hurmatiga ko'ra mollar oqib kelishni boshladi. Hozir shunchaki ko'rsatib qo'yamiz, kelganlar kelaverasizlar. Bu mollar u yoqda mollar yuklab chiqarilyapti. O'zlarining uylarida bitta uchastkaga yangi mollar tushgan. Yoki ettigan bir sumka qilamiz. Ekraningiz o'ng tomonda podpisatsiya tugmachasini bosib obuna o'qib qo'ysanglar, siz biz kirgizib olayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasiz. Hurmatli obunachi, bitta menimcha 150 ta yoki nechta kelgan xullas. Hozir aniqni bilamiz. Ekraningiz o'ng tomonda podpisatsiya tugmachasini bosib obuna o'qib qo'ysanglar, siz biz kirgizib olayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasiz. Hurmatli obunachilar, son nechta? 140 bosh ekan, adashmabman. 140 bosh mollar kelgan. Kecha u yoqqa 200 ta keluvdi. O'zlarining uyiga hozir bitta uchastkada 140 bosh. Bugun yuklanadigan mollar yana bor, xudo xolosa kelaverasizlar. Hurmatli yuklar, bizning Telegram kanalimiz bor, Sanjarbek Uzdom nomlangan. O'tib obuna o'qib qo'ysanglar, akamizni uy manzili lokatsiyasini qo'yib qo'yamiz, lokatsiya bo'ylab kelinaveradi, xudo xolosa. Hurmatli obunachilar, shuning bilan sumkamiz boshladik. Boshladik. Sardor aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom hammaga, xudo xolosa Sanjarxon. Xalqimizga, obunachilarimizga assalomu alaykum. Ayamlari bilan har bitta insonni, xudo xolosa. Yangi mollarimiz keldi Sanjarxon, 140 bosh. Endi biz bu qolar hech bir tushirish jarayoniga yetib kelmayapsiz. Endi mayli, endi xafa bo'lmasin. Sardor aka, ertalab vaziyat tushuntirdim. Mayli, ertalab mollar tushuvdi. Sardor aka telefon qiluvdi, men ertamatdan emas, Sanjarxon o'zi oxirisi 11 da tushdi. 11 da tushdimi? Oxirisi 11 gacha tushdi, lekin mollar hali tomchi suv ham ichgan yo'q. Sabab terit qilib berildi, bo'ldi. Yana kechga 4-5 ga suv berdilar. Lekin Sanjarxon, bular xudo xolosa sifati zo'r. Ichida 75%, 80% to'qol, 15-20% shoxli. Shoxli bo'lganda ham bari pachka. Lekin pullarini o'tayam bonus qilaman. Sabab buni ichida 10 millionni pastida ham molim ko'p. Hop. Endi kattasini molni ichiga kirib, insofsari qilib qo'yamiz. Lekin aksariyat bori 11 million, 12 millionga mol juda ko'p. Hozir ichiga kiraveradi. Hozir qarang, Sardor aka. Hoy. Ertalab vaqtida telefon qilganingizda birinchi patyaka tushishni boshlagan, a? Men bugun endi bir tushishidan bir olayik deb turgandim. Endi Sanjarxon, keyin yana bitta narsa, xudo xolosa endi bu yerda hayvon ko'p-ku. Asosiy bu videoning sababi mana mol kelganini ko'rsatib qo'yapmiz. Endi ertaga misol buni kattaki chiqib bo'linadi. Yetti uchastkada mollar, kecha video chiqargan mollardan sotilganda mollar. Uji hozir yuklab uni Xorazmga ketadigani bor. Andijonga ketadigan bor. Mollar bo'linib, joy ochiladi. Ular chiqib ketadi. Kim bular ertaga etga boradi. Xudo xolosa Xorazm uchun Ponni O'zbekiston bo'yicha har yoqqa dastlabkiga ertaga mashina yo'lga qo'yiladi. Agar bugun videoni ko'rib, skrinshot qilib tanlasa ham bo'laveradi. Lekin baholarni Sanjarxon endi hali maqtanib gapirish emasu. Xudoga shukr 1-200 so'mga qaralmaydi. Bizda iloji boricha sotishga ish qilinadi. Bo'ldi. Undaqa bo'lsa, hurmatli yigitlar, sekin sumkamizni ichkariga kirib boshlaymiz. Kiramizmi unda? Bo'l, kiramiz. Yuring, eshikni ochib. Eshikdan sekin kiring. Qani polvon haydang siz. Mana Sanjarxon shoxli degan nima debdi, shoxli bor ekan. Xuddi shoxlisidan ham ko'rsatib ketdi. To'qol yopishdi. Lekin karabka narsa, mana shoxli. Bo'ldi. Mana bular ham bari to'qol mana. Bugun mashhurlar qaysi tomonga, nay tomonga hozir? Sanjarxon, hozir xudo xolosa Xorazmga yukimiz bor. Kecha videoda olgan insonlar ko'p Xorazmga ham. Rizqi nasib video chiqsa bitta desa ham chiqarib qo'shib beraman. Bo'ldi. Shu xudo xolosa 2 kun 3 kungacha to'xtamay Xorazm Surxondaryoga ham sotganmiz. Anaqa Sariosiyoga sotilgan. Anaqa peshanbi kuni mol bozori bo'lar ekan. O'sha yerda oldida aka olgan Sariosiyoga. Agar bu tarafga ham bexijolat harakat qilaveradi. Ketdik. Mana Sanjarxon parodani qarang. Mana to'qol 100 talik. Mana Avlikovni ham ko'rsatib qo'ying. Mana shunaqa sifatlari Sanjarxon. 13 million so'm Avlikov. Mana shu Greenfordda ham 13 million so'm. Bo'ldi. Narxini ham aytib ketaveraman, lekin dastlabkasini yetkazib beraman. Meni savdom shunaqa, mana shu Greenfoot 12,5 million so'm. Endi yana ko'rsatib yuboring, o'zingizdan bir sifatlarni ko'ring. Avlikov, shoxli. Mana Sanjarxon, ko'ring buqani, pasoni, to'rtburchakli zo'r, rosa kelimi kuchli buqani. Agar mana shu Avlikovni oladigan bo'lsa, 12 million 700 ming so'mga dastlabkasini ham boradi. Qanchaga? 12 million 700 ming, 13 yetdi bas. Bo'ldi. Shh. Mana mana sifat qarang, mana sifatni qarang, mullar. Sardor aka, bu yerda hozir necha pulga ishon mollar bor? Mana misol Sanjarxon, mana shu Greenfoodimiz bor ana 8 million 800 ming so'm. Endi kichinlar qatorida. Endi 92-93 desam ham bo'ladi, lekin menga yarashmaydi. 8 million 800 ming.
8 milyon 800. Şunday. Mana mana yerda ham bitta ayiqcha bor ekan, lekin bu o'ta past uni orqalarini ham ko'rasiz. Endi bular g'ora chiqib turibdi-da janavarni. Kachaba. Mana mana shunaqasi bo'lsa, Sanjaron 9 milyon 700 ming. 9 milyon 700. Holati bor. 8 milyon 800 dan boshlanib qanchagacha dedingiz? Kattalar Sanjaron, men o'zim ham obdon hali ko'rgan yo'qman, mana men ham ko'rib, molimga qarab bahosini qo'yaman Sanjaron. Mana Shavlikol 13 million so'm. Mana mana unaqalari mana Sanjaron, mana ketyapti, mana ash chekkaroq Greenfordimiz 11 million so'm. Hozir u yoqda ham mollar syomka qilmaymiz-a? Unimi? Aha. Yo'q, uni syomka qiladigan ahvol yo'q, chunki mollar bari u yoqda bu yoqda allashib yotdi-da, sotilgani ko'p chiqib ketsin. O'shani aytmoqchiman-da. Chiqarak-da mana bu yoqqa chiqarak. Hayda, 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 Sarbon haydang. Mana mollar yeyishni qarang, jonivorlarni. Hayding. Minib oling mana dast ustiga. Chiqarak mollarni tashqarida ko'rsatamiz. Ha. Mana. Mana kelajak. Sekin, sekin, sekin. O'zingga o'xshatma, tepkidan yesan qolaverasan. Mana qarang, Sanjaron sifatni qara. Ayiq ekan o'zi ham. Ana shu haydab. Mana Sanjaron, mana shunaqalarning bori? Aha. Mana shu mol 15,5 millionda moli. Endi molni o'zining holati, narxi bor. Endi 16-16,5 desam bo'ladi, lekin 15,5 million. Mana molni bitta ko'rib oling. Molni ko'ring. Sifatiga hamma yo'g'i bitta ko'rib qo'yaverasiz. Bo'ylari ham 120. Semital. Sanjaron 15 millionga ham berib boraman. 15 million. Mana yonida Avlikoldi bor-ku, 14 million so'm. 14 million so'm. Mana mana shunaqa asallari ham bor-da, ichida bular ertaga mayda razmerga bo'linadi. Mana shu Greenfordni mana shusi. 11 million so'mga dastlabki haqi beraman, lekin haqiqiy 100 taligi o'sha Dakansa baxsa, hech yo'q 30 million 40 millionlik bo'ladigan sortidan. Ha, bunaqa narsa, hurmatli akalar. Bugun hozir obshi hammasi ko'rsatib qo'yapti, savdogar o'zingizlar bilasiz. Sinamasiga rasmiy-rasmiyga bo'lib qo'yadi. Ham optim savdoga olgangan osonroq bo'ladi, ham ko'rib olishga oson bo'ladi. Ertaga ham xudo xohlasa bo'lib qo'ysa savdoga. Kecha Sanjaron 28 talik bor-ku? Kichkinami? Ha, 28 talik. Biz o'zimiz u akadan ham uzrimizni so'radik. Bolalar bor-ku? Mol sanog'iga odashib qolgan ekan, 26 bosh ekan. 26 bosh ekan. Ikki bosh kichkinasi qoldi-da boshqaga ketdi Sanjaron. 24tasini 10 million 500 ming so'mdan berdim Andijonga. Andijonga? Ha, o'sha marhamatli shutga. Hozir boradi mol yetib. Andijonga? Aha. O'tin balam. Mana Sanjaron mollar, mana. Andijonga. Sifatlarini ko'ring. Andijon marhamat dedingiz-a? Ha, o'sha bitta savdoga berildi u ham. Mana Sanjaron ayiqni qarang. Chiqolsin. Ana shohli ishqovozga bitta baho aytib, ko'pchilik qo'qitib o'raymi? Bitta qo'qitingchi. 14 million. Kam bor. Xayr xudosi bor. Asli molda bahosi asli 15 gacha sotsa ham bo'ladi. Bo'ldi. Omajon undagi haydab chiqasan-da? Sadman san shida turchi. Mana Mikki Mouse janoblarida mana. Ko'rsatib qo'ying. 11,5 million, lekin sifati 100 talik, tozasi. Mana Sanjaron unaqa paltarashkalari ham bor, kattalar. Mashina necha? Sanjaron mana shu molda ham bormi? 15,5 millionga sotib olaman. 15,5 million. 15,5 ga. Bo'ldi. Haliga 55 ta chiqardik-ku. Kecha shohli kim, polvon. 54 ta. 54 ta, 54 ta. Uni ichidan Sanjaron sotilgan, uni savdosi bor-ku Sanjaron. Sizga qanday desam bo'ladi? Soat 7 gacha ham savdosi Zenitda turdi keyin. Qo'yinki, murosa qila olmadigan bugun bo'linib ketdi. Lekin u partiyadan bor hali, chunki to'g'ri gapni aytganim yaxshi, lekin nariga razmerlar pashti tugadi. 60%, 70% sotilib ketdi. Juda yaxshi. Yo'q, ana qayta Mikki Mouse. Bu kattani. Mikki Mouse juda seriozni ekan da bu. Yo'q. Qani janavar kerakda bizga. Men akangman, akang dedi-yu. Qo'y joningni. Mana Sanjaron. Bitta mana shu molni olgan odamga ham bir bonus qilib beray, men. Nechi pul? Bir xursand qilay shu ulg'ayam kuni 15 million so'mga berib olaman mana shuni. Mashina? 15 millionga berib olaman. 17, 18 bo'lsa 15 million olgan odam mazasi. Quloq nomerimi? Shoshmay turing. Bitta turibdi aka. Yo'q, quloq nomerini aytib qo'yay. 42,20 o'zi aniq bu mol. Menga beraverasizmi? Yo'q, sizga bersak uncha qiziqarli bo'lib qolmaymi? O'zlariga bahoni arzon qo'yar ekanda. Bag'ridan to'g'irlab yetkizay. Mana Sanjaron 15 million degan smintalim. Uno ya. Apgrid bitta molni ko'rsatib qo'y. Ashinga nima bor-ku Mikki Mouse-ga? Sheriq qilib beraverasiz, xudo xohlasa. Bugun kayfiyatim yaxshilikda, bir arzon sotsam sotib olaman, vallohi. Mana bugun juma. Mana ular qarang Sanjaron. Mana shu kelasi chiqib ketyapti.
Sancara mana shu green footlar emindi, mana shu green footlar ekoy ham 12 bilan 300 ming so'mdanga boraveradi. 12 dan ketdi aka. Sancara mollar hali suv ham ichgan, g'ora chiqib turibdi. Mollar sifatini ko'ring. Yo'g'onlik bor, karabkadan sizlarniki bemazam oldi yo'q buni ichida. Mana shuni ham bitta mashina ham ko'ringda, voy joning, mashina ham. Mana sancara aka mashina qasini 12 yarim millionga berib beraman. Buni qarang, ketdik sekin. Ko'p ko'taraylik. Buni ichida mana molni qarang. Mana buni qarang, o sifatini qarang, o ikkovini ham. Bitta udon narsalar ekan. Jonim ola. Nima? Sadir aka? Hoy Sanjarxon. Aka, mana shu yerda taxminan bitta joyga suv solib olasizchi. Aka, barini bitta joyga oladigani bo'lsami? Ha, 140 boshda. Aka, hammasini bir joyga oladigan bo'lsa, konkret aka boru. Aha. 12 million 300 mingdan sotib olaman. 12 million 300 dan, ha? 12 million 300 dan. Qo'yoq suyuq ketaveradi. Qo'yoq suyuqqa sotib olaman. Yehe. Onu uchi aka? Sotadiki uni. Semental ko'tursa? Uni o'zinimi? Ha, o'zini. Bitta o'tib ko'ringchi, hisob chiqaringchi. Bu ham o'ta karabka narsa aka. Ketdi Sanjar ham, mana shu molni ham bor. 14 million 800 ga berib olaman. Ketaveradi, ha? Demaymiz biz, deb turib sotaveramiz. Demaymiz biz, deb turib sotaveramiz. Mollar Sanjarxon ertadan ko'rasiz. Bular hali kechga suvini ichsin. Lekin yuvosh, zo'r narsalar, rasiskilar. Samarqandga mollar bordimi, bormadimi? Samarqandda mollarimiz bor Sanjarxon, o'taveradi Sanjarxon. Qaranglar, Xudo otaga ko'ra, Sazur degan o'zingizlar bilasizlar. Samarqand viloyati Toyloq tumani Payshanba suyoq qishlog'ida Haydar Bozor fermer xo'jaligi Sazur degan filiallar ochilgan. Pashti bunga 2 yil yoki 2 yil o'tib qoldi. O'taverasizlar, Samarqanddagi nomerni og'zaki aytib ketadigan bo'lsam, Akobiraga hoj akamiz nomerlari 97-lik 396-48-44. Qaytaraman, 97-lik 396-48-44 ga telefon qilsalar, Akobir akamiz olishadi, dastavkalari bor. U yoqda necha pulga necha pulgacha? 7 bormi Sanjarxon? Aksariyat 7 hozir 13-14 millionlik mol ko'p. Endi to'g'ri gap aytgan yaxshi. Aha, bo'ldi. Chunki meyda razmer mollar bu yoq ekan. Sanjarxon kengda mana shu yerdan bitta olekda mollar qarang. Voy, vahshiy yig'ildi. O'sha kunga qarayapman. Suv yo'q bular talpinaveradi. Mana mollar qarang aka. To'lib ketgan-ey. Mashalloh. Mana mollar. Hammasi toni tani joni sog'. Zo'r. Xullas, hurmatli ko'lar, shunaqa gap. Dastavkalaridan muammo yo'q, dastavka haqida o'ylash yo'q, dastavka haqida gapirish yo'q. Sababi o'zlari mashinalari bor, yetkazib berishadi. Bemalol kayfiyatni ming qilingda kelavering, labbay. Behijolat shu voha tarafdan 10 tolaman deyim, 50 ta deyim, 100 ta deyim, 1 ta deyim, 10 ta deyim kelaveradi mana mol. Lekin janavarlar sifatiga bor, boshiga otchi gap so'zi yo'q mollar. Faqat charchog'i chiqish kerak, yeyish kerak, suvni ichish kerak. Ertaga da xolosa agar rizq nasib kelaveradi, qolgani bitta bo'linadi, keyin yana bitta haligi bilasiz, fakti bilan videoga chiqardi. Shu 30 ta 20 ta bo'lib chiqardi. Bo'ldi. Sazod aka? To'g'ri Sanjarxon. Aka sizga rahmat, charchamang. Xolosa hurmatli akalar, voholi akalarimiz shoshilinglar. Asl sizlar bo'lib dala bo'lib cholomonlar kelgan. Cholova. Olarni faqat boqqa, toqqa o'sha ko'klamga haydaveradi. Mana Sanjarxon. Nech bo'ldi? 15 yarim million so'm. 15 yarim million so'm. Dastsiz ketdi. Mana qa xunuklarni ham ko'rsatib qo'yganman, lekin suyagi mol Sanjar. Agar mana shu molni o'zini oladigan bo'lsa, ne sot bu? Aha. 13 millionga ham berib yuboraman. Ketaveradi. Bozorda ham bermaydi, lekin 13 millionga berib yuboraman. Endi bunaqalarni ham ko'rsatgan yaxshi-da? Albatta. Mana mana bunaqa sementallari bor. Gibrid semental, lekin oyoqlari polvon. Ana shunaqalari bo'lsa, Sanjarxon 14 yarim million. Mana bunisi 13 yarim million. Molni holati bor. Narli. Mo'la qarang, Sanjarxon, bir xil qibaga 10 ta 20 tasini terib olib kelsa, boqqa qo'yib otsa bular. Toqqa deng, dalaga. Bilib bo'lar, bular yeydigan hayvon. Xudo xolasa. Rahmat, hurmatli akalar, hammamiz chorvamizga Allohim baraka bersin. Hammamizga shunaqa nasldor buqalardan boqishlik nasib qilsin. Sanjarxon, molni ichida yurib bekarga narx etib ketgan yo'qman. Sal ko'rib turib, aka mana siz desa, mol qoladi. Lekin men har bitta molimga aytib turgan narximga O'zbekistonning uchekkasida ham, bu chekkasida ham men uyaladigan bola emasman. Chunki bu ham 100% arzonligini ham o'zim bilaman. Mana mana shu molim Sanjar aka boru. 17-16.5 millionga ham sotsam bo'ladi-da, lekin mayli men shu yo'lida mol sotib yuribman. Mana shu baqaloqni ham 16 millionga dastavka qilib beraman. 16 ga? Ha, lekin akangizdan boshqasi bo'lsa berilmay qoladi. Molni yerga yaqin yuki bor narsada, vesi bor. Mana
Mana bu Mickey Mouse janoblari o'nni chiyarim bilyapsan. Lekin molni bo'yi ham hamma yoq suyak kelgan narsa. Holati bor. Ana shu tipda shoxli suzishyapti. Mana shoxlarni ham bir ko'rsatak-da, hali shoxli ishqozga. Oy. Mana Sanjirxon. Mana shoxli. Mana shu green foto ko'rdingmi? Shoxligi. Bitta o'zini olaman desa 14.5 millionga dastlabkasi bilan boradi. O'zi-a? 14.5 million. Bo'ldi, tushunaldi. Rahmat. Hurmatli akalar. Hammamiz shodovamizga Allohim baraka bersin. Baholardan qoniqyapsizmi? Ha? Baholardan qoniqyapsizmi? Baholardan mazza qilyapman aka. Turish qarang, ona bu qani bu yoqingda. Ona qarang. Ona qarang, tutishdi. Janavarlar. Bular boshqa buqalar. Bu Mickey Mouse qarang Sanjirxon. Qancha dedim? 16.5mi, 17? Yo'q, 15 million. Akangizda bo'ladi bunaqa baholar. 14.5 demadingizmi? Kaptoli ham yaqinlashib qolyapti-da. Endi dadil gapiraveramiz aka. Gloslab chiqdi. Loy menga qarang Sanjirxon, dehqonchiliklarda Alloh barakasini bersin. Loyim. O'sha dehqonchilikda barakasini bersa, hamma kenara 10 ta, 50 ta, 100 talab hayvon oladi. Xudo xolasa. Dehqonchilik bo'lsin birinchi o'rinda. Dehqonlarimiz boy bo'lsin. Ha, albatta, dehqon boy bo'lsa, keyin savdogar boy bo'ladi. Albatta, xalq boy bo'ladi, davlatimiz boy bo'ladi. Cho'chanalar. Boy bo'ladi. Rahmat, xullas, hurmatli akalar. Sog' salomat bo'linglar.